Mavzunu devam ettirgan holda shuni aytish kerakki, poytaxtimizda soliq siyosatini takomillashtirish konsepsiyasi mazmun mohiyati va unda belgilangan vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yana bir tadbir tashkil etildi. Unda Jahon banki delegatsiyasi, Davlat soliq qo'mitasi mutaxassislari hamda Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan umumiy ovqatlanish korxonalari vakillari ishtirok etdi. Uchrashuvda umumiy ovqatlanish korxonalari tomonidan tushumni yashirish holatlarining oldini olish, soliq yukini optimallashtirish, konvertda ish haqi berilishiga yo'l qo'ymaslik, ijara to'lovlarini real aks ettirish kabi masalalar muhokama etildi. Davlat soliq qo'mitasi o'tkazgan tadbirlar davomida umumiy ovqatlanish korxonalari tomonidan tushumni 3-5 barobarga yashirish holatlari aniqlangan. Shuningdek, yakka tartibdagi tadbirkor yoki tovar aylanmasdan past soliq stavkasida to'laydigan subyektlarga rasmiylashtirilgan nazorat kassa mashinasi va to'lov terminallaridan foydalanishda huquqbuzarliklarga yo'l qo'yilgan ma'lum bo'lgan. Bu kabi holatlarga sabab bo'layotgan omillar tahlil qilinganda umumiy ovqatlanish korxonalari dehqon bozorlaridan kunlik qishloq xo'jaligi mahsulotlarini naqd pulga sotib olishi, ijara haqqi, shoxobcha ishchilari maoshi naqd ko'rinishdagi pul mablag'larida berilishi, yagona soliq to'lovi stavkasining yuqoriligi bilan bog'liq jihatlar vaj qilib ko'rsatilgan. Bunday masalalarga ijobiy yechim topish va soliq islohotlari samaradorligini ta'minlash maqsadida Jahon banki ekspertlari jalb qilindi. Jahon banki vakillari, soliqchilar hamda tadbirkorlar ishtirok etgan tadbir qizg'in bahs munozaralarga boy bo'ldi. Unda ekspertlar o'z tajribalari bilan o'rtoqlashib O'zbekiston soliq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarni yuqori baholadi va bu sodir etilayotgan huquqbuzarliklarning oldini olishda muhim omil bo'lishini ta'kidlashdi. Uchrashuvda tadbirkorlarga 2019-yilning 1-yanvaridan kuchga kiradigan yangi soliq stavkalari haqida batafsil ma'lumotlar berildi. Ular o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar oldilar.